Salom alaykum, sotildimi tog'a? Sotildimi? Qaytdimi? Qaytdi, topdi mashina. Sotilmadi, qaytdi. Mana yana, sotildimi, qaytdimi so'raymiz. Salom alaykum, sotildimi, qaytdimi aka? Sotildim. Qanchaga ketdi aka? 15 yil nechi edi? 1 yil sana aka. 15 Menga ketdi 80-chi yil. Salom alaykum, sotildimi aka, qanchaga ketdi? 14 ketdi. 14 million ketdi. Pekaman. Damas. Salom alaykum, sotildimi aka? Qaytdi, tamasha. O, ana aka. Jibudini ziyoratdan. Salom alaykum, sotildimi aka, qanchaga ketdi? Yo'q, qaytdi. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 3000dan. 3000dan qaytdi. 3000dan qaytdi. Bugun chiqdi. Yuring mana, ko'rib turamiz. 75 qadr esda qolsin juda. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi aka? 76 yarim, yil necha edi? 21. Buyursan aka, yaxshi bo'ldi. 76 yarimga ketdi. 2021. Yaxshidan mana. Hozir. Keda yana sotilmayapti, so'rab bilamiz mana keyin. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi? Sotildimi aka? Sotildimi? Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 58 yil necha edi? 9. Buyursan aka, yaxshi bo'lganingizga. Mana. Yana mana. Sotilganini so'raymiz. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qanchaga ketdi? 39. 39 yil necha edi? Necha? 2009. 2009. Buyursan aka. 9 millionga 2009-yilchi. Ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Mana sotilganidan tashqari. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Yo'q, qaytdi. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? 49. 49. Yil necha edi? 10. 2010. Nomerini tashlab ketdim, qo'ng'iroq qilishadi aka. Probeg qancha? 210 mingmi? 210 ming. Kamchiligi yo'q-a? Donsmi, sonsiz? Dons 1.6. 1.6. Balonlar yangi holatda turibdi. Narxini qancha deyapsiz? 55 deb. 55 deyapsiz. Nomeringizni tashlab keting. 99. 99 chiqadi ular. 719. 709. 19. 719. 37. Kamchiligi yo'q-a chiqardi? Metallari bor. Metallarigacha bor. 1.6 motorda dons. Xo'p. Ikkala yana. Ko'rib o'tamiz o'g'lining Damas'ni qaraldan tanishamiz. Assalomu alaykum, sotildimi, qaytdimi aka? Qanchaga ketdi aka? 50 million, yil necha edi? 10. 2010. Ha, Damas avtomashinasi. Sotildi. 5 million. Assalomu alaykum, sotildimi tog'a? Qanchaga ketdi? Yil necha edi? Buyursan aka, 2001, 14 millionga ketdi mana Tiko avtomashinasi. Okay, hozir manzur. Mana bunaqa. Skuter deyishadimi endi buni, shunaqa bir zo'r texnikani topdim. Xo'p, yili 2021 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mana kuzovlarni ko'rib turibmiz. Bu 3 tonnagacha yuk olar ekan avtomashina. Orqada mana 4 ta balon, bu yoqda 4 ta. Ko'rib turibsizlar. Bunga A kategoriyada haydashga ruxsat etilgan ekan. Buni probeglari bormi ekan? Xo'p, probegi qani? 421 km. 421 km masofani bosib o'tgan ekan avtomobil. Yilini 2021 dedingiz-a? Bu nimada yuradi aka? Benzinda yuradi. Bunga gazpas qo'ysa bo'ladimi? Qo'ysa bo'ladi degan ko'rganlar, chunki benzinga moy qo'shilmaydi-ku. Propan ham, metan ham qo'yiladi. Aha, bunga ham propan ham, metan ham qo'yilsa. Ko'p emas, 100 ga 6 edi yuksiz. Benzinga 100 ga 6 edi. Yuk bilan 8 edi. Yuk bilan 8 ta yerga. Juda qulay ekan-da bu ham. Qayerdiki bu aka? Buxoro bilan Koreya. Buxoro bilan Koreyaniki ekan. Narxi qancha bo'lyapti? 50 so'rayapti, 50. 50 million narx qo'yilyapti. Variantiga ham berasizmi? Kelishamiz telefonimizga. Telefon qilsa kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 91. 91 kodi bular. 517. 517. 1997. 1997 raqamlari. Mana aka. Chatki holatda turibdi, ko'rasizlar. Bu tarafdan bir ko'rsataylik mana.
Buna kadar da bozorga kamdan kam hollarda chiqadi kelar. Yana sotilgan mashinalardan tipa kelamiz. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Aytiks kelmadi adash, mayli. Xo'p, Captiva chiqyapti, hozir Captivani cho'lab ko'ramiz. Sotildimi aytdim. Nega borsak? Qancha ketdi ekan aka? Qaytdimi? Qaytdi, 14 mingga qaytib topamiz. Assalomu alaykum, sotildimi ekan aka? Qancha ketdi? 74. 74? Yil necha edi? 15. 15, buyursin aka. 74 millionga ketdi 15-chi yil. Assalomu alaykum, qancha ketdi aka? 85. 85, yil necha edi? 15. 15. 15 millionga ketdi 15-chi yil. Assalomu alaykum. Sotildimi aka, qancha ketdi? Qaytdimi? 55 dan qaytdi, Alloh bo'l. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qancha ketdi? Ha? Qancha ketdi aka? 44. 44 ham yil necha edi? 2008. 2008-yil ishlab chiqqan. Mana Nexia, sotildimi, qaytdimi so'raymiz. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qancha ketdi? 58. 58 yil necha edi? 15. 15. 58 millionga ketdi mana aka. 15. Mashina mana sotildi ketdi. Mana yana Nexia. Hop, yana so'raymiz akalardan. Sotilganmi aka? Sotilgan mana o'sha adashmasam, qinchida ko'chdi lekin. Assalomu alaykum, qanchaga sotildi aka? Qaytdi. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 62 dan. 62 dan. Nomerini tashlab keting mayli. 91 lik. 91 kodi bilan? 580 7701. 580 7701. Qanchalik yo'q-a? Radnoy hamma joyi. Qancha deydi? Qaytgan ekan aka. Hop, mana sotildimi qaytdim so'rayman. Assalomu alaykum. Qancha ketdi aka? Qaytdi aka. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 17.5. 17.5 dan. Yil necha edi? 2000-chi yil. 17.5 dan qaytdi avtomashina. Sotildimi qaytdim so'rayman. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildi. Qanchaga ketdi? 14.5. 14.5. Yil necha edi? 80. 80. Buyursin aka. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? Qaytdimi? 40 ga olindi. Nexia. Ke. Assalomu alaykum, qanchaga ketdi aka? 64 qaytdi. 64 dan qaytdi, yil necha edi? 14. 64 dan qaytdi. Qancha qaytdi? Assalomu alaykum, qanchaga ketdi aka? 23 yil necha edi? 2001 yil ishlab chiqqan. Buyursin aka. Xo'p, mana Spark chiqyapti yana. Ketdimi? Sotildimi, qaytdimi, so'ra bilamiz hozir egalari bilan. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qanchaga ketdi? 46 ga. 46, yil necha edi? 11. 11. Buyursin aka. Qanday gaminizlar, mana. Damas ham chiqib kelyapti asta-sekinlik bilan. Qanchaga ketganini hozir so'ra bilamiz akalarimizdan. Assalomu alaykum, qanchaga ketdi aka? Qaytdi. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 68 dan qaytdi. 18-chi 68 milliondan qaytdi. Assalomu alaykum. Qanchaga ketdi aka? 52 millionga. Yil necha edi? 55. Yili? 9. 9-chi yil. Assalomu alaykum. Qanchaga ketdi aka? Sotildimi? Sotildimi aka, qanchaga ketdi? 57-ga. 57? 56. 56 ham. Yil necha edi? 2013. Buyursin aka, yaxshi kunlaganingizlar. 2013. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi aka? 91. Yil necha edi? 16. 16. Buyursin aka, yaxshi kunlaganingizlar. 91, 16-chi yil. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qancha ketdi? 75. 75, yil necha edi? 12. 12. Buyursin aka, yaxshi kunlaganingizlar. Sotildimi qaytdimi so'raymiz. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi aka? 53, yil necha edi? 15. Buyursin aka, yaxshi kunlaganingizga. 53 millionga ketdi, 15-chi yilda ishlab chiqarilgan Damas. Hop, akalar, mana yana Cobalt chiqyapti, Cobalt so'ra bilamiz. Assalomu alaykum, yaxshimi ustoqa, sotildimi? Qanchaga ketdi? 72. 72, yil necha edi? 2013. 2013, buyursin aka. 72 millionga. 2013 yilda ekan.
Assalamu alaikum, sot oldim ekan aka. Sot olmadimi? 66 ga savdo bo'libdi, bermoqlar, qaytibdi. Yo'llayman aka. Rossiyadagi hammaga salom. Aha, Rossiyadagi yurtdoshlarimizga salom aytishadi. Assalomu alaykum, sotildim aka, qancha ketdi? 120. 120 yil necha edi? 21 mi? 20 oxiri. 20 oxiri buyursin aka. Qancha ekan? 127. Assalomu alaykum, sotildimi bu? Sotildi. Qancha ketdi? 50. 50 yil necha edi? 99. 99 buyursin. Sotildim salom. Assalomu alaykum, sotildim aka. Assalomu alaykum, sotildim aka, qancha ketdi? 86. 86 yil necha? 21. Buyursin aka. 86 millionga ketdi 21 yil. Assalomu alaykum, sotildim aka? Yo'q, qaytdim. Qaytdim, qanchadan qaytdi? 45 dan. Yil necha? 13. 45 milliondan qaytdi avtomashina. 43 million ber. Assalomu alaykum, qancha ketdi aka? 39 yil necha edi? 7. 7mi? 2007. Buyursin aka. Assalomu alaykum, sotildim aka, qancha ketdi? 35 yil necha edi? 2010. 2010, buyursin aka. 35 millionga sotilibdi mana. Video registratorlargacha bordim. Xullas azizlar, bugun sizlar bilan Deno mashina bozori kanali Advena Behruz bo'ldi sizlar bilan. Bugun 20-iyun holatiga ko'ra mashina, sotilgan mashina narxlari bilan tanishtirib o'tdik. Yani sizlarga chiqarayotgan videolarimiz manzur kelayotgan bo'lsa, videomizga bitta-bittadan like bosib qo'yishlaringizni iltimos qilib qolardik. Vaqtingizga sog'lik salomat tilagan holda videomizga yakun yasaymiz akalar. Har bozor deyarli har bozor mana bu tomonda sayyor qabul bo'lib o'tmoqda. Davlat xizmatlari, notar, barcha xizmatlar mana shu yerda jamlangan akalar. Bemalol mashinangizni olgan zahotingiz o'tkazib olsangiz bo'ladi o'z nomingizga. Hozir yana bir ikkita mashina narxlari bilan topilgan narxlar bilan tanishtiramiz va videomizni yakunlaymiz. Assalomu alaykum, qanchaga sotildi ekan aka? 150. 150 yil necha edi? 2020. 2020 avtomat korobka buyursin. Xullas shuning bilan jonli efirlarimiz tugadi.